Assalomu alaykum, Chimyon o'z kanalining aziz obunachilari, uzoq yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga seshanba 12-iyul 22-yil Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Varashilin mahallasidamiz. Birodarlar, sotiladigan 3 bosh sigirimiz bor. Shohjahonlar xonadonida. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, savol va takliflaringiz bo'lsa kommentariyada qoldiraverasiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida turgan qizil podpisani bossangiz, biz kiritayotgan videolarni doimiy ravishda, muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasiz. Bunisi tuqqan bolasi g'onachi nechinchisi? 3-uchinchisiga. Xudo xolasa 3-uchinchisi. Bunisi bo'g'az. 4-uchinchisiga. 4-uchinchisiga bo'g'az. Bu nechinchisiga? 2-uchinchisiga. 2-uchinchisiga bo'g'az. Kichkinagina puli yengiladan so'raganlar uchun xudo xolasa 9 oyligiga yaqinlashib qopti. Shularni hozir yetalab bittalab ko'rsatib, sog'aydigan sog'ib ko'rsatib beramiz. Ketdik. Boshlaring, mashinadan ham boshlaring. Mana. Puli yengilada mana. Bo'ylari 1 metr 10 santimetr chiqadi. Puli yengilada. Bo'ylari 1 10 santimetr chiqadi, xolasa. Uchinchisiga bo'g'az dedingizmi? Ikkinchisiga. Oq yelan, chovi yo'q, yemishlari joyida. Vodiy o'ylab dastavkalari bor, xudo xolasa mana. Rosa ro'zg'or bo'lib yaxshi. Bitta o'rtacha ro'zg'orga bemalol yaroradigan sigir bo'ladi inshaalloh, xudo xolasa. Tishini ko'rsatib qilamizmi? Qani? Mana. Ko'rlarini katta-katta. Birinchilardan bo'lib sotilib ketadi mana shuningiz, xudo xolasa inshaalloh. Yaxshi narx aytsangiz bo'ldi, olib kiravering, belavering. Narxini aytib ketamizmi birlar? Ayting. 11 million kami bor, ha? 11 million kami bor, birodarlar, kelishaverasizlar. Ha? 10 litr sutga beramiz. Tug'dirib ham beramiz. Kelishilsa tug'dirib berishadi. Tug'dirib berasiz. Faqat 10 kunlik qoldi. 10 kunchida tuqqandan keyin g'onachi tug'adimi, ovoz tug'adimi, olib borib beraverasiz. Zakalat bersa bo'ldi. Bo'ldi, olib kiravering. Birodarlar, mana sigirimizni olib chiqqanmiz. Hozir buni ham tishini ko'rsatib beramiz. Mash boshqacha sigir ekan. Sigirmisan sigir. Tishini ko'ramiz Shohjahon. Qora sigir, bo'ylari 1.25, 1.30 shuni yonilidan. Tishlari mana. O'sgan ekan, 8 ta. 8 ta. Dalada yurgan ekan. Ha? Endi yetkizyapti shuni. Nechta sut beradi bu? 15 litr sutga beramiz. 15 litr? Sutga beramiz. Bolasini aytdim, onasi 15 litr sutga berasiz. 15 litr. Nech pul yopishtirib narx aytasiz? 16 million so'm ozgina. 16 million kami bor. O'ylab dastavkalar. O'zbekiston, vodiy o'ylab dastavkasi bor, O'zbekiston o'ylab bor edi-ku. Vodiy bo'ylab dastavkasi bes bilan yetkazib berishadi. Sog'ib ko'rsatamiz birodarlar. Hozir 15 litr sut beradi deyishyapti. 16 million kami bor deyishyapti. Yaxshi qarasalaring, xudo xohlasa. Yana endi egasi 3-chi bolasi deb sotibdi buni. Endi mumkin 3, mumkin 4dir. Shuni bitta yon yelida-da endi bitta, to'g'rimi? Shuni yo'nda yo bitta yoqda bitta bag'ida. Dehqondan olganmisizlar? Dehqondan olishgan ekan. Sigiroq sigir. Keyingi sigirimiz. Aytaman, olib ko'raylik, qatar o'ynashibdi. Bo'ylari ash qoradan ham baland. Balandligi baland, xudo xolasa. Tuqsa bu ham katta sigir bo'ladi. Nechinchisiga dedingiz? 4-uchinchisiga. 4-uchinchisiga. Ha, 4-uchinchisiga bo'g'az. Dedi, xudo xolasa 15 kun yo'lda tug'ib beradi inshaalloh. Nechi pul bo'lib aytamiz bunga? 15.5. 15 million? 15 million kami bor. 15.5. Ha, 15 million 500 ming kami bor. Xo'p, buni ham agar kelishilsa tug'dirib olib beraverasiz. Ha, bolasi tepyapti yo'q. Bu ham kelishilsa tug'dirib nima qilib beraverasiz? Zakolat berishsa 15 litr sutga beramiz.
Sağ. Ver oraya anon sağ eli. Ha sağ gümülat kurtatı veren. Sigirdi kayın turşun. Kukriler king oldunu kingliğin kayın turşun. Ah ne bana kattasın oğlayı. Ah ne bana pulu engelledin oğlayı bana. Benim zor ekiyorum bana kiskine yine. 11 milyon kem var. Kem bu maddi gende şu 8 tası bir orsa geri. He bu maddi gende de hep bana. Ak yerlen eki. İdri yap biz bana. Bu da olur iyi bu gamız. Bu da olur iyi. Bolas torkunli bo'pti birodarlar, bolas. Bolas torkunli bo'pti. Tosh qani. 15 litr sutki inshaalloh xohlasa. Molga yaxshi qaro bo'lsa, xonasi yaxshi qarab tursalaring. Buni ham yaxshi beraman. Sutini alda bo'lmaydi demoqchiman. Faqir tug'ilib oling. Shunaqa Aşağılar hem bu türette ki o kadar. Tok bulası mı? Ha. Olur. Bu da yakılıp şu yaptı. Onun tezler. Bu da tır olayım. Tez o. Hani? O ziyane soğamızı bu pas etir. Hoppa. Şimdi bakını soğayım. Soğukken ise yakırlar koramız. Darı tuldur var tabi sigir. Buldu mu? He? Bulduk bari. Burası kol varsa. Olin de bakı. Bakı diyeyim. Bolda qolursun bolasi. 15 milyon kan, 16 milyon kan bor birodarlar. 15 litr sutga. 15 litr sutga. Bunisi 15 yarim edi, oq. 15 yarim. Ha, 15 yarim kan bor, 11 milyon kami bor. Telefon raqamlari nechida? 91li 680 28 63 telefon qilaverasizlar. Olavering. Bo'ldi. Aziz vatandoshlar, hurmatli obunachilar, qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. To'kmay qo'ring, mana ko'rsatib qo'yamiz. Bo'ldi, to'kmay qo'ring. Faqir 12 litrlik va. Bo'ldi. Bo'ldi, to'kmay qo'ring deyapman-ku. Telefon raqamlaringiz salohida bo'lsa, telefon qilasizlar, vodiy bo'ylab dastavkalar besplatni yetkazib berishadi. Taklif bizdan, tanlov sizdan. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz.